Bismillahirrahmanirrahim. Salamu aleykum, hörmətli izləyicilərimiz. Həftəlik mühüm xəbərlə programımızı izləyicilərlə qarışalıq. Mən Abdullah Yalğın. Qədirli izləyicilərimiz, bu gün 2024-cü ilin 28 yanvar yüksənbə. Hər yüksənbə günü ətdikəndə bir həftə cərayanında pulub ötən məlumatlarımız Şərq Türkiyəstanla əlaqədar olsun və ya ki dünya gündərtifəki ən mühim xəbərləri qısqa analiz şəklində huzurunuza çıxınıb gətirə vətmiz. aunaqda oldi bilan buahimxabarlarimizdan mavzularga ko'z yugurtib o'taylik xitay tutqun қылған jurnalistlarning yerimi uyg'ur mavzulug bir doklat e'lon qilindi yaponiya amirika bilan bosh qurila oeish to'xtami imzoledi sharq turkistonning ushturpan nahiida qattiq yar avid bedeta yig'inida nurg'ul'an davlatlar uyg'urlarni qo'g'dashga chaqirdi natoning su'uq munosabatlar urushidan keyingi ki eng cho'ng maneveri boshlandi va davom qilyatidi xitoy inson haqlari haqida yani tai kitob e'lon qilib jinoyatlarni pardozladi Amerika parlament vakillari omiki tayvanni ziyorat qildi oiu xabarlarimiz bodi unoqta birinchi xabardan boshlab ko'z yugurtib o'taylik 9. Xitay tutqun qılğan jurnalistlərinin, Xitay tutqun qıl, tutqun qılğan jurnalistlərinin yeri mi? Uyğur. Qadirlilə körülmədilərmiz, əlbəttə bizlər üçün hər gizmə bu yüngül bir məsələ emas. Biz ağlasaq pulana heyran qalmayırıq, çünki bu, yəni Xitayın minlığan sanab tükətsiz cinayətlərinin içindəki deyinizdə bir təamçidirəsək bu demədi. Əsas siz hər günü huzur olmadı puladı xəbərlərdə.

dunyo miqyosida turmaga tashlangan jurnalistlarnin sallih ma'lumoti ko'rsatilgan bu e, to'g'ri albatta e, xitoy tarafidan tutqun qilingan un e, jurnalistlarniki e, ismniki hamma narsasi tilg'alinan bud amdi bu 2023 iioigirsoli 'uabr yen qo'shilgan xitoy birtaraf qilgan basuchi atalmish bo'lgunchilikka qutratquluq qilish yoki og'durmachilik jinoyati bilan ayblanganlar bo'lib hammasi jurnalist o'ylab oyq yuqoridagi suratda chiqqan ba'ziniki ismlar hammasi vatani tunshuq bo'lgan bu xitoy ulara otgan bu jinoyatlarni zarrusi bo'ladi doklatda xitoyning sharq turkistonda uyg'ur muxbirlari va blog blogych qaratgan bostirish va hujumlar bilan uyg'ur ziyolilari olim o'lim madiriy va jamoat arboblari qilgan ziyonkarchliklarni o'xshash mazgilda ijro qilganli xitoy rejiminiki hammasini shu yuqoridagi jinoyatlarni o'xshash mazgilda ijro qilganligi hatto chetallardami uyg'urlar xususan jurnalistlar va faoliyatchilar xitoyni davlati qilgan bostirish harakatini siyniqi turgandan boshqa ularni yaqin urug' tuqanlar'ami parokandchilik yoi tahdid selish ishlarini xitoy buni davom qilyotganlii bildirilgan o'ylab qarayli qanchalg'an jurnalistlarimiz sirtda yoki davo uchun bir 'iga qo'ygan bularni shoidlar bu haqida to'xtaldi mana tahlilchilarning aytishicha o'tgan yili xitoyda qo'lga qo'yilgan uyg'ur muxbirlar soni ko'p bo'lishi xitoyni axborot arkinligini erkinlik xotirisnon dunyo bo'yicha eng nachar ekanligini en namoyondisi shunday qilib musulmonlar ko'p siliqni tashkil qilgan sharq turkiston xalqiga qaratilgan dabsandichilikni iyg'ir ekanligini e, ko'rsatdi deb buni tahlilchilar bu shaklda oti shunda ziyonkashlikka uchirgan Uygur sarhıllarının dokulatta aşkarlığı, Xtay'nın cinayetinin ziyan geçtik kuşurgan Uyghur şahitleri otturup koygan meselelerden e, netçe hesse köpüş geldi ki tasavvur kılgursuz cinayetini işlevat kalıqı Xtay'nın bu ne Hoş, e, Yapunya Amerika'dan başkurulduğun bombası tuhtami imzalıydı.

tehdit şekillendir ortada Xitay. Ee, şunun cümlesinden bir haber bu. Japonya Amerika bilen 200 tane e, Tomahawk yani Jang Paltz namlı başkurulduğun bomba seti biliş kilişimini resmi imzaladı. Bu e, imzalaş mürasımına Japonya'daki yani Amerika başarılısını katlaştı ve Amerika'nın harbi dairelerine katlaştı bu yada ya, Japonya'nın müdafiye bir ministeri birlikte bu bir yada imzaladı. Ee, Şundakla amerika alchisimi yaponiyaniki o'zini mudofaa qilish qo'g'lash masalasida o'zini kuchaytganligini maqdadi yaponiya o'n sakkizinchi yanvar amerika bilan to'rt yuz dana jan palsnonli cr boshqarae kelishimi imzolangan bo'lib bu yaponiyaning raon taidiga taqabtirish uchun harbiy kuchini kuchaytirish tirishchanlii bir qismi deb otir'a qo'yildi albatta Japonya hükümeti hükümde, 27. E, ilgili yıllık müdafiye çıkımını 10 trilyon yen, yani 68 milyar dolarla köpe ilişkine verdi bergen bulup, e, bu plan bu içe, e, harbi çıkımı Amerika ve Hıhtay'dan kasılan e, dünya bu içe üçüncü uğrunda durduğu şekilde Biz bunu e, ve kabe, münayızı e, sohbet programımızda mı? Bununki e, bu mesele hakkında bo'lsa xko'rish umid qilamiz e, davlat mudofaa vaziri yaponiyaniki e, minurukixara bultir o'n e, uchkinchi oyda ikki e, ming yigirma beshinchi harbiy moliya yilidan boshlab bir qism jan litoma boshqurilgan bomba va yaponiyaniki e, davlat ichidagi o'n ichkinchi tipliq masalan tai o'n ikki e, bu shu e, yer yuzidan paraxodga hujum qila oladigan başkurulduğun bomba uğurlaştırışın tizil karar kılan kende bir şekilde şükürüm işçiden bu işini çok uğurlaştırıp gerekti. Bu plan asıldaki planın bir yıl aldığı sürülgen. Bu katım asılda bu töy yüzdeğinde can paldı sınavlık bombumu bomba mı, toma halk bombası mı? Asılda şükürüm belşin cili için bu e, imzanımı aldığı sürüp, tavşırılış vaxtını mı al, ilgili sürüp, ikki ming yigirma bashinchi yili topshirishni kelishdia bu shaklda xo'sh yana bir xabarimizga kelsak sharq turkistonning uhtu qattiq yar davride qadrli ko'rrmalarimiz bu hafta ichida işte, e, kam deganda uch to'rt qadim ayrim ayrim baduq xitoy tajovuzchilar hammasizga ma'lum butun yar tavrigandan boshlab hozirgacha e, qamal qilib hech qanday uchurning sirtqi chiqmasligi uchun hamma adamni qattiq kontrol qilyaptidi xitoy faqatan o'zinin rasmiy axborotlari hozirgacha nomusizlarchi yetti butun o'nda bir ball a bir hattoki qirg'iziston qozog'iston ashdiki o'zbekiston shuyerdagi kishilarni -ki qo'qob yo'lga chiqib ketgan kechani sirtda o'tkazganmi shunday e, bir iyg'ir bir tavrash vatanimizni aqsu viloyati shuturpandayisida markaz deb yet bütün e, onu bir bal yer tebrik. bunu ne kontrol kuvveti de. Biz fakat xta ahbaratlar aşkarlığa mı şu xta özü ahbarat sunğan ki e, medyalarda tarat kolur du sunğan meselen sunup kilovatımız. Çünkü başka amal yok. Elbette Rabbimizin, halkımızın ki e, köpsiyan ko ümit kılımız, bu arzuyumuz. Lakin bu tecavüzcüler dünyanın hiçbir yerde bulunmayan şekilde numusuzlar yani. Elbette hiç kimden öyle işini kalmayız elbette. Bir yerde yani çarvının e, ölügen çarvularını ıhtay 900'ün artı ıhtap e, ilan ıhtap tamam mı? ne? Baş birinci gündün tatip ve aksa hazır geçe muşu kaldık yete vireş. Ve vatimizden başka ayrım ayrım şehirlerde mi? Ayrım ayrım e, şekilde. 5.7 bal, 4 bal, 3 baldan yuqur digendə nəcimin qətim yə təvridəmdi. Əlbəttə 3 baldak ondan təvənnə normalda insanlar köp məs qılmaz ola bilər. E, Hes qılınmaydı normalda da o nəsə. Lakin 4-5 bal, 5 baldan yuqurub bu əlbəttə hesab qılındı nurgun. Bu şü Xətay bəgən nəsdi? Məsə Məsələn, Aqsu, Atış, Qışqar, Gülcü, Körlü, Qarma, Ürümçə. Müşahidədimi? Ciddi hiss qılınanlıqı. shuyagi ta'sir qilganligi bildirilgan bo'lsini ammo numissiz xitoylarniki hozirgacha hech qanda o'lgan kishi soni hech o'zgarmay Nurg'un ulari vayron bo'lganligimi ko'rilib turati xityni bu shakldaamdi o'n ikki mingdan ortiq kishining yo'tga o'rinlashtirilganligi e'lon qilingan bo'lsimi ammo albatta bu soliq ma'lumotlarni hech qaysi xitoyninki har doimldab kelyapimiz qat'iy ishonchsiz uni ishonomaydi chunki jinoyatini uyadiki hattoki agarda buncha uch odam o'lsa uch ham emas i uchyuda odam o'lib ketsizmi markazni o'limchidan moshrdigan maxluq bilan y degan qo'chaqni uyagi darhol bu ya yatavigan hamon uyagi avat tushumaydi xiy shuni darhol shuyai bag'alligini o'zi ham bu asi qanchalik iyg'ir ekanligini tushuntiribtirda qarab qo ammo hozirgcha butun o'zni axborotlarda chaalbagan axborotlarda hech qandaqa o'lim yetim bo'lmadi uchodam bo'ldi de, deb albatta orzuyimiz umidimiz xalqimizniki tinch omon bo'lishi robbim alloh subhanaa taolodan bu baloi qazodan sog' salomat o'tishga nisib qilishini xalqimizni buni tilaymiz albatta bedata yig'inda nurg'ull'an davlatlar uyg'urlarni qo'g'dashga chaqirdi qadrli ko'rirmanlarimiz albatta bu tajovuzchilar har doim bu va bundan boshqa xalqaro har qandaq bir yig'inda sharq turkiston maslisiryadii jinoyatlar yuzaga saylinsa nml yuzini dabta qilib hech qandaq narsani e'tirof qilmay ozroq bo'sim e'tirof qilish yo'q butunlay o'zinin sania o'zining manshunda andadiikki ming o'n sakkizda echilgan rasmiy shu butun davlatlar qatnashib bu yerda xitoyninki o'tkazyotgan ham xitoyni ichida uyg'urlarga tibatlarga

ikki ming o'n sakkizda o'n to'rt davlat biz tarafda turib gap qilgan bo'lsa bu o'ttiz bir davlat biz tarafda turdi hatto hech kutilmagan shaklda pokistonmi biz tarafda turib uyg'urlar haqida gap qildi kuveyt ham shu shunaqaa boshqa davlatlar albatta turkiya har doimgidek turkiya uyg'urlar haqida gap qildi ozarbayjon ba degandek bu shaklda o'ttiz bir davlat eng kuchlik amerika xitoyniki ir qiyqirg'inchilik jinoyati o'tkazyotganlii bu jinoyatlarni hali ham davom qilyotganligini eng kuchlik shaklda o'ttiri qo'ydi amrika vakili va boshqa shveysariyaning ular bo'lsa bu xitoyniki jinoyatlariniki shu misheloz vqtidai shu xanim, xanim o'ttirib qo'ygan shar turkistondagi jinoyatlarni aşu dokulatka asasan Hıtay'ın ki sual so sorakka tatil gereklikini otur koyup da yığan bu şekilde ayaklaştı hem Elbette bunun ki təsiri bir şekilde tekhimbek bizim davayımızda. Burun kodun ilgirleşme. lakin yanıla köpüncü 160 neki devletin aşı da aran 31 bizden bizim sırtımızı turuşu. Yani insanlığı E, afsuslantirdi chuqum ko'pligan davlatlar biz taraf turishi kerakda albatta bu davoa shundaqa davom qildian gap e, uyg'urlar tibatlar uyg'urlardeganda e, aadiki bu e, binoni oldida shu yig'in bo'labyotganda namoyish deb qilganemd xo'sh e, natoning sovuq munosabatlar urushidan keyingi manveri boshlandi e, bu e, manevr ya'ni ikki ming yigirma to'rt tavranmas mudabiyahi namliq bu maniverni boshlandia biz bir qanchat burun bürkan xabar qilgandu mana rasmiy boshlandi nato boshta bayonot e'lon qilib amerikaning uss gonston Hall namliq paroхoдini virginiya shtatidagi nortfolikdan yo'lga chiqqanligii ve bir Katar hareketlerden ki Atlantik'ten Atlantik'ten yeni bir tarafı gitip vardı bildirdi. bildirdi. Bu haftaki bayanatta Manivir'de Muşu Ay işçide HMCS Charlottetown Kogluğuçı para Parakodu'nun Kanada'nın Nova Scotia Şitatı Kalaşlıq Halifax'ten Avrupa'a ya karab yoluna çıkan Allah'ı. İttifak'ın küçüğünü Şimali Amerika'dan Atlantik'ten yeni bir tarafı gitip Avropa Atlantik rayonu küçəyətdiş iqtidarı namayın qıldığına əskər edildi. NATO-nun bu qətimi qə 90 min əskər. NATO-dakı 31 üzvət dövlət əlbəttə hazır. Şiviya mı Türkiyənin imzası ilə Şiviya mı qoşulub 32-ci üzvəsi oldu. Bu qətim Şiviyağın maaskəldir qatnışı bu qətimə qə, 90 min kişilik əskər qatnışı digan bu kən köləmlik bu manivera bu manver albatta 5 baini oxirigacha davomlaishi bildirildi sovuq munosabatlar urushidan keyin bu maniverniki hozir shu o'tirib qulyotdim natoning shu sovuq munosabatlar urushidan keyin natoni eng chong e, ikkin jihti bi mveekanligi buniki

yoq tashliq kitob e'lon qilib jinoyatlarni pardozladi shu numussizlarga qarayli o'tganda ko'ktashliq kitob e'lon qildi amdi oq tashliq thi qizrli yeri moşu, e, Şahim, bu shu janvada ekilayotgan yig'inga udullab e'lon qilinishi ham qarab qi bu numussizlar inson aqlaridanan yiroq bo'lgan kishilik huquq deydigan narsadan ang hatto bizla qo'yib yani. biz albatta ishhal qilingan bo'lgandan keyi xohlagan najisligini xohlagan nomissizligini qiladia chunki biz ishholiyatga uchrdik uning dushmani miz hatto o'z xalqiga nisbatanmi ya'ni xitoy o'zining xiiyga nisbatanmi ya'ni insoniy muomila inson aqla aslo o'ylab qo'ymaydigan ch ba'zi you xitoyda o'zinin hitiydin ko'rgan <laughs> kchirmishlarni anglasa inson yo o'zanning millatiga bunda qilgan bir numissiz man qian ajoyib noakan diinsony o'zining xiia hl xita bir өмір xizmat qilgan xitaylarga kichkina bir ish chun nimalarni qilmayinmssizlarc inson aqlardan eng yiroq bo'lgan maxluqlar inson aqlari haqida aqtashi kitob e'lon qilgan gapda manashundan kılçilik e, aya numusta yakan yok e, bir şekilde şeker mi çünkü yanı var cennet o yığın içinde vatkan vakti de udulup ilan kıldığında mı gel nimdeydi xtağının terörizm karıştırış kanun tüzüm sistemi ve emiliyeti karab bu cinayetçiler dünyadaki en çok terörci en çok devlet terörlükten yürüyüşü vatkan bir e, yani nimdeyim zemdeyim Qaraqçılar qruhi din ibarat komünist partiyasından bütün qalxiləramız. Qaraqçılar qruhi öz xalqını və bütün Şərq Türkistan, Tibet başqəyədə ən vəkşi cinayət, terrorluqnu yığız olan məxluqlar, terrorizm qalışdırış qanun tüzüm sistemisi və əməliyyatı degan Aqtash kitabeydən qıldıngan. Bu kitabda yana yəni bütün cinayətlərin dal əksincə biljirləb, Xitayın qanun buş terrorizm qalışdırış heç birisini oxub yox. Hamısı safsatila inson anglasa bir yadir titrab kutadi insonni yani. quyquchaha tik turibk deymiz a shu darajada insonning til og'usi mukammaydigan shaklda butun shuani qildiq mani qildiq e, uni chaqildiq buni qildiq xalqning omonligini ani qildiq mani qildiq hammasi qo'ruq gaplarni o'ylab sharq turkistonda ijro qilayotgan butun tutqun qilish tutqun qilingan kishilarni oila a'zolai bilan qo'shib jazolash Türmede kıyın kısta kılış katarlık bütün müşk halkıra cemiyeti hazır ıhtıya devamlı besim işin fikir vatka meselelere hakkında ne mediyordunuz sizler? Dedi ki atılmış terörlük hareketindeki kanun kılıp dilolarını beceriş ceryanı da hem pukuralarının asasi hukukunu, hukukunu kapaletlendirip demiş cemiyetinin normal tertifini kogdaşka ehimiyet verip demiş yana kumandarlar, cevapkarlar ve cinayetçilerden karapukaylamak yok ya. jismoniy erkinliki insoniy izziti oqlash huquqiy o'z millatini teldi da'vo qilish huquqini kafolatlantirdik deb buni qaysi bu elg'u bu terrorlik gumoni bilan ekan yani normal bir yani o'g'ryanch tutilib qolib qolasizmi xitoy bu mal o'ldir qola qanday iflaslari insondek muomila qilmaydiki oldidakini inson ko'rmaydiki ya'ni eng oddiy soqchi itliri itlirdin tti yani normal uni oldiga kelgan har qandaq unin qulg'i tushgan mayli u o'zini millatidin bo'lsin yoki boshqa bizlar albatta qilgan o'zini millati bo'lsinma <laughs> shundaq e, insoniy izzat hurmat u bu dean jismoniy arkerlik bu bormi bu darajada numutsizla yani. buni biz shun qilyapmizei xalqaro bis qiotan masallada Demek, küzet güçlerim elbette bu ki bu sefsetleri, bu kitapları, bu eylankan, bu nesnelerin hiçbirisinin ki kıtayının nöbeti kılıvatkan cinayetlerinden hiçbirisine aklı yenmediği bildirişmekte. Hoş. Amerika Parlament vekilleri ömeki Tayvan'ı ziyaret kıldı. Ötkende, ötken yaptı da de biz. Delmiş o, Del, iki parlament cumhuriyetçileriyle demokrasilerden bu. Bu vekillermiş o. tayvan prezidenti saylovida utib chiqqan la chinnii utib chiqqanliqini oshada biz qo'llashimiz kerak deb amerikada kongresda majlisda parlamentda o'tirib qo'ygan vaqtida xitoybayon e'lon qilgan norazi bo'lib va chuqum tayvanni yaqinda ziyorat qilalibildirganshu vaqtida xitoy g'issimi yetivasimi ivasimi nih ular parvoya pada qilib keldi bir o'mak ya'ni shu ikki parlament usti sheklda mushuqatimni pezidentli saylovidan o'tib chiqqan lhi tabriklab amerikani davomi oy tayva bu mas otira qo'gan bularni ziyoratiga udullab bu buyda amerika deoz armiyasi urush paraхoдi 24 yanvar tayvan bu'g'izidan alani ziyoraiga udullab kelib tayvan bo'g'izidan o'tgan bu vaqtda hamma ziyorat ham e, uss e, John Finn, John Finn nomliq bu parahodni tavanbog'izni o'tkazgan ekan bunun ham ziyoratga aramtvaqtida buni o'tkazgan ekan xitoy buydde xitoyni armiyasii butun shu e, o'tgan vaqtidashu xitoyniki bayon elon qilib xitoy armiyasi مشو shu ixtiyor sharq qism jang qilish atrofda qo'mondonlir tabbiz u sharliqni o'stirib ani qil har doimi quruqga nima ish qil nima ish qilaoldinki hozirgacha shuda parvasiz qarab mishqirib qo'yibo' ketan gapimdi bula tayvan diplomat tayvan mudofaya ministrligini bu paraхodni o'tgan vaqtida butunlay ko'tua haoda bo'lsin yoki deizda boshqa bir bir normal ekvanın körülme geldiğini ilan kıldı. Demek ziyaret bu şekilde, e, bunu da ki bu devamlı şudur, Tayvan'ın kolluşumuz bu şunda devam kıldı diyen şekilde bu Amerika vekiller ömeki ziyaretini kılıp Kıtay'ını köz gibi ilip koymayı şanı kılmak lok e, ziyaretini ahırlaştırıp ketken baldı. Demek bu şekilde kadirli görüm adetimiz bu abdettik, haberimiz müşahede Türkiye'de. Elbette

buning buning bun c aslo umidsizlik yo'q davomli holatda bu davani mustahkam turgan shaklda minishimiz kerak alloh subhanahu va taolo oxirgi nusratni chuqum mustahkam turganlarga turanla atqild alloh umr basati kundilik qabrimizni ko'rishgucha hafta oxirida a qabrimizni ko'rishgucha omon bo'g'aysizlar assalomu alaykum va rahmatullohi taolo